sotib xo'jayiniga ham kelib pullarini topshiribdi. Men shu yerda mana 10 ta daraxtdan ham o'zimni daromadimni oldim. Buna rozi bo'lasiz. Men juda ham minnatdorman shu yerda ishlaganimga. Eng asosiysi menga duoi Fotiha bering. Men endi sekin ketaman deganday, qayerga ketasan? Endi daraxtlaring endi gullab, endi hosil berib, endi daromad topishni boshlaganingda qayerga ketasan deganda men rizq eshiklarim ochilganini bildim. Men endi borib o'zimni hunarimni, o'zimni ishimni yurta qolaman. Menga duo qiling, mendan rozi bo'ling deb ruxsat so'ragan ekan. Ya'ni haqiqatan men bir haligi M faktorda bir suhbatlarda Alisher Isayev so'raganlarki, nimaga ba'zi odamlar boy, ba'zilari boy emas. Ko'p har xil variantlarni keltirdim, lekin oxirida aytdimki, bilmayman dedim. Bilmasligimni sababi rizq babi Allohdan. Kimdirga ko'proq, kimdirga kamroq beradi. Kimdirga erta, kimga kechroq beradi. Lekin eng asosiysi, men o'ylaymanki, har doim harakatimizni tindirmasligimiz kerak. Har doim yaxshi umid bilan ana Xudo xolasa yaqinda rizq eshiklarim ochiladi degan niyatli o'z uchungacha tayyor bo'lib turaydi odam harakat qurish kerak. Odam harakat qursin, rizqi ishonsin, u ertami kech baribir keladi.